Bugungi ishimiz to'rtta joydan: Московская область, город Одинцово, Московская область, город Химки, Московская область, город Красногорск va Московская область, город Chexovdan. 8 soatlik ish ham bor, uch mahal ovqat beradigan ish ham bor. Akalar, opalar, shu videoni layk deb bosinglar va musofir do'stlaringga jo'natib qo'yinglar. Yotoq joyi, registratsiyasi, обед i бесплатный. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'izistondan agarki siz yangi kelmoqchi bo'lsangiz, shu ish sizga to'g'ri keladi. Tezda shu videoni сохранить qilib qo'ying o'zingizga va musofir do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Shunday videolar chiqaryapman, o'ylaymanki, shu videomiz bir dona laykka arziydi va обязательно videoni ko'rib bo'lgandan keyin kommentariyga o'tib, kommentariy yozib qo'yish esingizdan chiqmasin. Qanday yana ishlarni chiqaray, kommentariyga o'tib, kommentariyga yozib qo'ying. Kommentariyga Telegram kanalimda, Instagram kanalimda ссылка sini закрепить qilib qo'yaman, o'tib подписаться qilib qo'ying. Agarki siz Rossiyada dokument qilishga qiynalyapti turgan bo'lsangiz, Sabr Musofir kanali sizga dokumentlaringizga yordam beradi. Registratsiya deysizmi, sertifikat deysizmi, patent deysizmi, трудовой договор mi va boshqa dokument, права, любой namud dokumentlaringiz kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga menejerimizga aloqaga chiqinglar. Qanday dokumentlar kerak bo'lsa, original tez orada qilib berishadi. Akalar, opalar, Sabr Musofir kanalidan yana aloqaga chiqsalaring, arzonroq narxda qilib beradi. Shu videoni layk bosamiz, tanish bilishlarimizga tarqatib qo'yamiz, chunki dokument qilolmagan akalarimiz juda ham ko'p Rossiya territoriyasida. Rossiyani Assalomu alaykum, do'stlar! Sizlar Sabr Musofir kanalini kuzatib bormoqdasizlar. Akalar, opalar, videomizni boshlanishidan oldin bir donadan laykni bosinglar va обязательно kimki yangi bo'lsa, kanalimizga подписаться qilib qo'yinglar. Videoni to oxirigacha ko'rganlaringdan keyin обязательно kommentariyga o'tib, kommentariyga yozinglar. Qanday videolar chiqaray, necha yoshgacha chiqaray, kommentariyga o'tib, kommentariyga yozib qo'yinglar va qanday ishlarni chiqaray. Sizlarni kommentariyalaringizni o'qib, sizlar uchun ish chiqaraman. Bugungi ishimiz Московский область da hammasi. Birinchi ishdan boshlayman. Московский область, город Ximkiga грузчик, разнорабочий lar kerak. Erkak kishilarga 18 yoshdan to 50 yoshgacha bo'lgan akalarimizni taklif qilamiz. Dokumentingiz bormi, yo'qmi, абсолютно farqi yo'q. 8 soatlik ish главный si. Nima ish deb so'raysizlarmi? Стекло, aynak chiqaradi. Operatorlarga помощник bo'lasizlar. Стекло larni tozalaysizlar, aynaklarni tozalaysizlar. Ja uncha qiyin ishi ham yo'q. Marhamat, kimgaki ish kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga срочный aloqaga chiqinglar, joylarni занят qilinglar va kelinglar, ishga joylashinglar. Sizlar uchun 8 soatlik ish chiqaryapman. Bu joyda yotoq joyi, registratsiyasi, обед lar бесплатный. Agarki siz O'zbekiston yo Tojikiston, Qirg'izistondan kelsangiz, dokumentlaringizga yordam beradi. Tezda aytib o'taman, hamma ishni условия sini aytib o'taman. Iltimos, yana telefon qilib menejerlarni boshini qatirib o'tirmanglar. Chunki men полный условия sini o'zim aytib o'taman. Xohlasalaring, ishni videosini ham qo'yib o'taman. Ikkinchi ishimiz Московская область, город Chexovga грузчик lar kerak, соленый sexga. Salat qiladigan sexga грузчик lar kerak. Akalar, opalar, videosini qo'yib o'taman, videosini ko'rasizlar. Bu yerda 3 mahal ovqati бесплатный, yotoq joyi, registratsiyasi бесплатный. Marhamat, bunday ishlar har kuni ham chiqavermaydi. 8 soatlik ish bor, 11 soatlik ish bor, 3 mahal ovqat beradigan ishlar bor. Shu videoni musofir do'stlaringizga, tanish bilishlaringizga tarqatib tashlang, shu videoni gazini bosib tashlang. YouTube'da juda ham ko'p просмотр olsin va juda ham ko'p akalarimiz, opalarimiz ko'rib, shu videoni kelib ishga joylashsin. Akalar, opalar, mana ikkinchi ishni ham aytib o'tdim. Kimki tushunmagan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqinglar va подробности informatsiya olinglar, adreslarni tashlab berishadi, kelasizlar, joylashasizlar. Uchinchi ishimiz choy fabrikasidan. Juda ham ko'p odamlar ish so'ragan edi. Choy fabrikasiga ishga kelsak bo'ladimi deb. Mana sizlar uchun choy fabrikasidan ham joylar ochildi. Bu yerga ham грузчик lar kerak. Marhamat, kimgaki choy fabrikasidan ish kerak bo'lsa, oson ish kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga срочный aloqaga chiqinglar, joyni занят qilinglar. Chunki 5 ta odamga joy bor данный момент. Успеть qilib qolinglar, choy fabrikasiga ishga kelib joylashishga успеть qilib qo'yinglar. Yotoq joy, registratsiya, обед i бесплатный. Mumkin 3 mahal ham ovqat beradi sizlar uchun. Kelinglar, to'rtinchi ishimiz Московский область, город Одинцовоga технодров. Производство ga, daraxt chiqaradigan joyga odamlar kerak. 10 soat ish, bitta xonada bir kishi yo ikki kishi yotadi. Yotoq joyi, registratsiyasi va обед i, обед yo kompensatsiya qilib beradi. Marhamat, sizlar uchun to'rtta joydan ish chiqaryapman. Videosini qo'yib o'taman, videosini ham ko'ringlar, Texnodrovda nima ish qilinadi. Keyin videoni ko'rib bo'lgandan keyin ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. To'rtta ishni birdaniga chiqaryapman. O'ylaymanki, arzimagan laykka arziydi shu videomiz va kommentariyga o'tib, kommentariyni gazini bosinglar. Qancha ko'p kommentariy bo'lsa, shuncha yaxshi. Shuncha ko'p kommentariylaringizni o'qiyman va shunday ishlarni chiqarishga harakat qilaman. Теперь мне надо побольше. Поймал, еще не думаешь насчет этого. Почему? Завали, это четверку когда привезли? Тот день, который ты сказал. Были, Да. А ты что говорил? То ли времени написал, то ли фамилию неправильно, А? то ли времени неправильно написал, то ли фамилию. Akalar, opalar, shuncha videomizni поддержка qilib kelyapsizlar. Rahmat поддержка laringiz uchun. O'ylaymanki, shu videomizni ham поддержка qilasizlar. Sog' omon bo'linglar, Alloh panohida bo'linglar. Xayr.